300 mingtami, 300 mingta komment, mayli, layk yig'sak, bir Qirg'izistonga o'tamiz. Shu Qirg'izistondan Jigar kelibdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jigar, tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Rostdan Qirg'izistondan keldingiz, aka? O'sh shahridamiz, aka. Gap yo'q. Aynan bizadagi bular ham Qirg'iziston jigari hisoblanar ekanlar. Xuddi shunaqa moshina sohasida kontent qilib, номер один lardan bo'lib ketibdilar. Gap yo'q, aka. Xursand bo'ldim shunchalik. Qirg'iziston meni Jigar deb tanib qoldi. Shu sababdan auditoriyam oldin oz bo'lganligi sababli Jigar deb chiqqanimda keyin ko'tarilib ketdi auditoriyam, oldidan bir o'tib qo'y dedim. Bu masala Nima bo'yicha, deganingiz, aka? Chunki bari Jigar sizga tegishli narsa edi. Endi bemalol bundan keyin Jigar deb yana ham chiqaradigan bo'laman, aka. Joninglar sog' bo'lsin. Men xursand bo'ldim. Qirg'iziston xalqi mana shunaqa tanishar ekan, qanaqadir qisman ko'rishar ekan. Ya'ni o'zbek zamonlar, и Qirg'iziston hammasi sizni ko'radi. Inshaalloh, aka. Kimni ko'rsangiz, sal bo'lsa ham bizdan taniganlarga, aka, salom Aka, ayting. bizdan shu Yaxshi holat bo'lmay. Ушул биздин улуттук баягы чапаныбыз. Gap yo'q, aka. Баш кийим бул. Voy. Билесиздер, кыргыздын колунда дайыма камчы болуш керек дейт. Бул эркек Rostdan? киши. Ооба да, бул кыргыздын колунда камчы болуш керек дегендей. Анан бул биздин Инжир магазинибиз бар Ош шаарында. Ошол жерден бир аз шириндиктер үй бүлөгө, бала чакага. Voy, gap yo'q. Rostdan u o'zbek, qirg'iz o'zi bitta millatda aslida, aka. To'g'ri. Bittamizada. Albatta, aka. Bu Injir magazinidan O'sh shahrida shu подарка larni oilangiz bilan tanovul qilishdi. Baraka, Bu baraka topinglar, Bu aka. yerda qirg'iz bo'z uylari, qirg'iz tog'larini bu yerda surat tushirilgan. Уже biza национальный Qirg'izistondagi nimalarimiz, bu suratlarga. Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh, aka, kelsangiz Qirg'izistonda biz kutib qolamiz O'sh shahrida. Mana shu tog'larga ham chiqib mehmon qilamiz. Inshaalloh Qirg'izistonga o'tamiz. Ana endi Qirg'izistonda ham o'zi tanishlar ko'payib qolishdi. Sizlar ham bor ekansizlar, aka. To'g'ri boramiz. Inshaalloh, aka. Joninglar sog' bo'lsin. Xush bizdan. O'zbek, qirg'iz bir tug'an deydi, mana shunaqa deydi. Биз бир тууган, ака. Биз силер менен дайыма дос мамиледебиз, иншалла. Биз сизди Alloh көрүп rozi турабыз, bo'lsin. ака. Иншалла, эми ушул жерге келип, сиздин урматыңызды көрүп, ака, биз дагы сүйүндүк. Барсаңыз, конокчулукту биз кылабыз, иншалла, ака. Обязательно o'tamiz. Agar rostdan mana shu video bir 500 mingtami, 300 mingta komment, mayli, layk yig'sak, bir Qirg'izistonga o'tamiz. Shu bahona, motivatsiya bo'ladi-da, aka. Inshaalloh. Kutamiz Ya bunda emas, bir motivatsiya bor, tezroq borishimizga motivatsiya bo'ladi. Анда элдер бир паста колдоп коет, ака. 300 mingta layk qila olamiz ham, Qirg'izistonda ko'rishamiz.